Mani şu hormonlar, şu gapingi endi sana o'g'irlaymiz. Mani uyimga kirsang zararda chiqasan mani. O'g'irlaydigan kitob bor aytmoqchi. Kitobni o'qimasangiz kerak. Bitta kitob turish do'konni yopmasaganda. Keyin so'rashganing, nima kitobingiz yo'q, do'koningiz yopmaysiz deysa, aytganingki, o'g'ri odam kitob o'g'irlamaydi. Kitob o'qiydigan odam o'g'ri bo'lmaydi degan ekan. So'rasan ham beraveraman, lekin ancha kitob bor. Lekin faqat arabiy, o'zbekcha kitob yo'q. Mabodo o'qiydiganlar bo'lsa, oriyaga shunday berib yuborishga-ku, qimmat pul olganmiz. Qiyin berib yuborish. O'g'rilarga aytmoqchiman-da. Mashinamdan ham menimcha qoplamaydi, o'g'irlikka ham arzimaydi, qamalganingizga arzimaydi, lekin topaman lekin. U narsam uchun ba, sizlarga bitta o'g'ri iflos, sizlarga deboribman uzr, sandaqa bitta o'g'ri iflos jamiyatda yurmasligi uchun topaman lekin, inshaalloh topaman.